hammaga. Inshaalloh O'zbekistonga istiqonani ocha oldik. Xudo xolasa bemalol kelaverasizlar. Hozir lokatsiyani sizlarga ko'rsatamiz. Hokimiyat yo'li, Navro'z restorani bor u tarafda. Bu tarafga kelsak, bu yerda supermarket ochilgan, yangi supermarket, bu yerda kiyim bozor. Peshqadam to'g'ri turganmiz, mana bu yoqda. To'g'ri yuramiz. Turganimiz, kreditli magazin bor, o'shaning ichida bo'lsa, istiqonamizni ochdik. Bemalol kelaverasizlar. Qanaqa remontlarimiz kelishtirib, chiroyli qilib chotgan narsalar qilib beramiz. Kelganda chap qo'ldan mana olisda xonamizni ochib olganmiz. Bemalol kelaverasizlar. Chotib chiroyli narsalar hammasini qilib beramiz.